kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 64 test vodorod va is gazidan iborat 100 ml aralashmaga 80 ml kislorod qo'shib portatildi. demak vodorod va is gazidan iborat 100 ml aralashma bor bo'lgan bunga 80 ml kislorod qo'shilgan kislorod kislorod qo'shilgan va portlatilgan reaksiyadan suv hosil bo'ladi reaksiyadan karbonat angidrit hosil bo'ladi demak reaksiyalarni tenglashtiramiz demak shu reaksiyalar sodir bo'ladi portlash natijasida harorat dastlabki sharoitga keltirilganda suv bug'lari kondensatlanib demak suv bug'lari kondensatlangan dastlabki sharoitga keltirilgandan keyin karbonat angidrid gazlar gazlar aralashmasi hosil bo'ladigan gazlar aralashmasida karbona angidrit bor agar kislorod ortiqcha bo'lgan bo'lsa kislorod bor agar kislorod kam bo'lgan bo'lsa co so, yoki vodorod bo'lishi mumkin lekin suv bug'lari kondensatlangan ho'p dastlabki aralashmadagi vodorod hajmini hisoblang deyapti gazlar aralashmasini malyar massasi berilgan o'ttiz olti butun sakkiz gramm deb berilgan o'ttiz olti butun sakkiz gramm gazlar aralashmasi berilgan gram taqsim mol bu bir molini massasi degan gazlar aralashmasida karbonatang gidrid borligi aniq karbonatang gidrit borligi aniq hop endi bitta jihatga e'tiborimizni qaratamiz agar vodorod yoki is gazi ikkalasi ikkalasidan bittasini yuz millilitr dib tasavvur qilamiz unday emas bu aniq chunki ikkalasini yig'indisi yuz milllitr bo'lishi kerak lekin ikkalasini ham mana bu yonidagi tenglashtirilishi siximetriyasi reaksiyani sixiometriyasi bir xil ikkita reaksiyaniki ikki mol vodorodga bir mol kislorod reaksiyaga kirishadi ikki mol soga bir mol kislorod reaksiyaga kirishadi demak yuz millilitr aralashmaga ellik millilitr kislorod yetarli ellik millilitr kislorod yetarli sixiometriya bo'yicha tasavvur qilamiz yuz millilitr vodorod bo'lganda edi ellik millilitr kislorod yetarli bo'lardi yuz millitr so bo'lganda ham ellik millilitr kislorod yetarli bo'lardi demak bu ikkala gaz uchun ellik millilitr kislorod yetarli qolgan kislorod esa o'ttiz millilitr kislorod bu ortib qolgan ya'ni mana bu aralashmada karbonatan gidrit bilan aralashma hosil qilgan ho'p mana shu aralashmani massasi berilgan o'ttiz oltiyu sakkiz gram bu bir moylni massasi aralashmani o'ttiz olti yu sakkiz gramm taqsim mol deyapti de, ya'ni 1 mol aralashmani massasi x mol karbonatan gidrid bo'ladigan bo'lsa 1 x ik mol kislorod bo'ladi birdan ayirdim karbontan gidridni molini qolgani kislorod bo'ldi massasi berilgan o'ttiz tenglama tuzamiz 44 to'rt karbonatan massasi x karbonat an grammi bo'ldi 32 1 x

barobar o'ttiz o'ttiz ikki u berga ayrish bo'lib o'tadi demak to'rt butun sakkiz qoladi x barobar nol butun to'rt chiqadi 1 minus x esa nol butun oltiga teng bo'ladi demak nol butun olti kislorodga nol butun olti kislorodga nol butun to'rt karbanat angidrit to'g'ri kelarkan nol butun olti kislorodga nol butun to'rt karbonat ankgidrid to'g'ri kelarkan bizda ortib qolgan kislorod o'ttiz millilitr edi bu yerda nol butun oltiga nol butun to'rt bu to'g'ri kelishi aniq shuncha mol degani emas chunki bir mol deb oldik ya'ni bir molni massasi berilganligi uchun bir mol ichida qancha gaz bir biriga to'g'ri kelishini nisbati bu nol oltisiga nol to'rt to'g'ri keladi ya'ni aniq shuncha bo'ladi degani emas bu aniq berilgan millilitr mana bu 30 millilitr va 50 millilitr reaksiyaga kirishib ketgan 30 millilitr reaksiyadan ortib qolgan kislorod demak 0,6 kislorodga 0,4 to'rt karbonat anggidrit kelsa 30 millilitr kislorodga demak a, 20 millilitr karbonat angidrit to'g'ri keladi Proportsiya qiladigan bo'lsak agar 20 millilitr karbonat angidrit qayerdan hosil bo'lgan bu yigirma millilitr codan agar c so, 20 ml mm bo'ladigan bo'lsa vodorod dastlab ml millilitrgacha 80 ml mm, mm bo'lgan aralashmadagi vodorod hajmini toping deyapti bu 80 ml mm bo'ladi